Akalar sizlarga ko'la bilan antifriz yordamida balon qoraytirishdi. Effektini ko'rsatib qo'yaman. Uy sharoitida balon qoraytirgich. Uncha balon qoraytirgichlardan bilan bir xil bo'ladi. Antifriz qo'yib olamiz. Hamda kolani qo'yib olamiz. Endi aralashtiramiz ikkalasini. Keyin buni qo'yib qo'yamiz. Mana qo'yish. Ha? Tanqamiz. Mana qarang, kirani qo'yib. Artosak bo'laveradi. Ana akalar. Effektini qaranglar. Mashina o'tibdi. Chotki yaltirib turadi. Buni qaranglar. Buni qaranglar akalar. Chotki effekti. Bunday qoraytirib olsak, chiroyli yaltirab zo'r turadi akalar. Kimga videomiz yoqqan bo'lsa, bittadan like bosib qo'yinglar. Mana akalar, qurigandan keyingi holati, boya ho'l bo'lib turadi, ancha hozir quridi. Bitta qaranglar, o'zingizlar baho beringlar. Chotkimi yo'qmi akalar? Mana. Bu qoraytirilmagan balon. Videomiz yoqqan bo'lsa, bir dona like bosib qo'ying va kanalga obuna bo'lib qo'ysangiz, shunaqa qiziqarli va foydali videolar davomiy chiqib boradi akalar.